Hop, bular yaxshi. Turxadu, normalniy. Подпиткаlar joyida. Voy. Yorib qo'yibsizlar, yo'q qo'yib qo'ydinglar mana. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Biz sizlarga va'da qilgan turnirimizga start berdik. Hozir bizda birinchi obyekt Hasanboydamiz. Sizlar bilan birga kirib ko'rib chiqamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tinchmisiz? Charchaysizlarmi? Xo'p. Yororibsizlar, aka? Chutki chiqdi, xudo xolasa. Endi bular Mirkomil akam, yosh ustalardan. Xudo xolasa, ana umidli ustalar deydi. Shunaqa ustalar akalarimizdan bittalar hisoblanadi. Hozir bizani obyektlarga chaqirib bitta ko'rsataylik dedilar. Bizning turnirimizda qatnashyaptilar. O'shanga bitta ko'rgani keldim. Okey. Qisqacha tushuntirib keting. Joy sistemamiz haqida, necha kvadrat, qanaqa isitamiz, o'shalarni bitta tushuntirib bersangiz. Общий kvadratimiz 900 kvadrat. 900 kvadrat. Isitishimiz tupli pol, batareya. Batareyalar orqali isitiladi. Shunaqa isitamiz. 235 talik kotel qo'yganmiz. Hamma sirkulyatsionniy sistemamiz. Ha, sirkulyatsionniy. O'sha o'zimizning jaydatilayotganda suvni yoqqanda sirazi suv keladi. Ha, sirazi yoqqanda suv keladi. Ha, bu yerda ikkita resirkulyatsiya qo'yib qo'yganmiz, polni aylanib turadi, to'g'rimi? Shunaqa. Xo'p, hurmatli kuzatuvchilar, bu nasoslar orqasi latum hisoblanganligi uchun sanitarniy suv uchun именно shu nasoslardan qo'yish kerak. Albatta bu bizning do'konlardan olsanglar bo'ladi. Xo'p, endi bu yerga ikkita kondensatsionniy kotel qo'yibmiz, to'g'rimi? 35 talik dedingiz. 35 talik qo'yibmiz. Kaskadniy sistema ham kaskad bo'lib ishlaydimi bular? Kaskad bo'lib ishlaydi. Kaskad bo'lib ishlaydi. Xo'p, operator, bu yoqlarni ham bitta ko'rsatinglar. Xo'p, mana bu gidrostelkamiz. Bitta o'zingiz tushuntirib keting, aka, endi sistemangizni. Nima qilgansiz, qanaqa qilgansiz? Proyekt bo'yicha qildingizmi, chizdingizmi, nima qildingiz, aka, bu yoqni? Bu srochniy bitish kerak bo'lib qoldi. Proyekt qilmadi-ku. O'zimizning mana shu miyamizning narsani shunday olib chiqib qo'ydik. Shuning uchun iloji boricha tez bitirishga harakat qildik. O'zimizning tajribamizdan kelib chiqib, birinchi etaj, ikkinchi etaj hamma topli pol bo'lgan. Topli pol birinchi kontur, ikkinchi kontur, qolganlari o'sha cherizading batareya qo'yganmiz. Ko'pchilik mana shu turxadoy kranni ishlasini tushunmas ekan. Ha, joyi. Mana shu gruppalarda ko'p ko'ryapmiz. Ko'pchilik ustalar turxadoyi qanaqa o'rnatiladi, nimaga ishlaydi, qanaqa ishlaydi bilishmas ekan. Hozir akamiz qisqacha tushuntirib ketadilar. Bitta shuni tushuntirib keting, aka. Turxadoy hozir mashq holatida bu ochiq turgan bo'ladi. Polni 100% ochiq turibdi. 100% ochiq turibdi. Demak, bu taraf yopiq turibdi. Bu taraf, mana bu taraf yopiq turibdi. Ko'rayotgan bo'lsanglar, 0 dan boshlanyapti. 0 degani ochiq degani. Xo'p, buni biz yopib boraveramiz. Mana 10 ga kelganda polni sistemani yopdi. Bo'ldi. O'sha suvni bu yoqdan pramo yog'yapti. Pramo. Aralashtirmaydi. O'zi aslida bu turxadoy smestitilda o'zi. Aralashtirib berish kerak. Bu yoqdan podacha bilan obratgan suvni aralashtirib, sistemani aylantirib turadi. Vazifasi o'zi aslida shu. Nimaga aralashtirish kerak? Aka, o'shani bitta tushuntirib ketsangiz. Biz radiatorlarga maksimalniy bir 70-80 gradus berganimizda topli pollarga ham xuddi shunaqa gradus ketib qoladi. To'g'ri. O'sha gradusni pasaytirishimiz uchun bizga mana shu turxadoy kran kerak bo'ladi. Buni biz 6 ga yo 3 ga qo'yadigan bo'lsa, topli pollar graduslari примерно 35-40 qolib kelib olamiz. O'shanga qarab, mana bu yerda именно shu narsani bilishimiz uchun biz termometrni qo'yib ketganmiz podacha obratkalariga. Mana mashinadan ko'rib ligirovka qo'yaveramiz. Uni buni qo'ying, aka, ko'rdi ishlar zo'r, chotki. Eng muhim joyga keldi. Qancha gaz sarflayapti shu kotel 900 kvadrat metr uchun? Buni biz yoqib ishlatib ko'rdik. Bu kondensatsionniy kotel ko'rganingizda. Xudo xolasa 2 million 700 ming so'm xarajat bo'ldi bir oyda. Bir oyda 2 million 700 ming so'mlik gaz rasxod bo'lgan. Bu ko'rsatkich sizlar uchun qanaqa deb o'ylaysizlar? Ko'pmi, kammi? Kommentariyada yozib keting. Okay. Sizga kattakon rahmat. Sog' bo'ling. Yaxshi bo'lsa aloqadamiz. Bo'ldi. Xo'p, akamizning ishlarini ko'rdinglar o'zingizlar. Bu obyektimizning dizayniga o'zingizlar 1 dan 5 gacha baho berib kommentariyada yozib ketasizlar. Agar sizlar ham santexnik usta bo'lsanglar, sizlar ham ishinglarni mana shunaqa obzor qilib xalqqa ko'rsatish kerak bo'lsa, bizga telefon qilinglar. Kommentariyada qarilamasdan telefon qilinglar, biz o'zimiz kelib obyektinglarga baho berib ketamiz. Hammanglarga rahmat, kuninglar xayrli o'tsin.